Yolg'onchi dunyoga aldanma yohu. Bu saroy buzilur, devon aylanmas. Ikki eshikli vayronadir bu. Kelgan albat ko'char, mehmon aylanmas. To'g'risiga borib ko'r bu yo'llarning. Yurib ko'r ortidan ulug' qullarning. Zindonidir dunyo mo'min qullarning. Zindonda bo'lgan qul oson aylanmas. Umr tamom bo'lib daftar yopilur. Sirot ko'prigi-yu mezon ko'rinur. Haqning dargohiga qullar tizilur. Marhamat qilinur, farmon aylanmas. Xudoyi ne bo'ldi? Qani payg'ambar, Abu Bakr, Umar, Usmon va Haydar, qani Habibulloh, Siddiqi Akbar? Bunda kelgani ketar, bir jon aylanmas.